yok kitçi imkoniyatı bulsa, kımmat bu gel. Arzon bilet to'lagan ustiga. 5 mingta bo'lsa sizlarni Samarqandga yuboraman. Kunduzi 98-yil tug'ilgan bo'lsa ham orzusi 2007 yilni fahana bo'lish. Yonida joy bo'ladi har doim. U kanda o'tirgan joy. Jang qotgan payt tez charchab qolgan. Tez yutib qo'ygan. Manimcha o'zini oti bilan kelganlarga arzon. O'sha bilan o'tiribdi. Davay, davay. Ashlonga mana bu xuluq qilg'ilar uchun minus 1 ochko beraman. Yoqmayapti. Prosta diktatura, jostka diktatura. Barchaga salom, barchaga salom. Sizlar bilan yana kulgili aktual show. Shartlarimiz juda ham oddiy. Bu yerda mantiqiy va qiziqarli berilgan savollarga yo to'g'ri javob berish kerak yoki kulgili. To'g'ri javob uchun 2 ochko beriladi, kulgili javob uchun 1 ochko. O'yinni boshlashdan oldin tomoshabinlarimizdan so'rab qolamiz. YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, sharh qoldiring. Biz uchun bu juda ham muhim. Undan tashqari, bu yerda berilgan savollarga boshqa qiziqarliroq, yaxshiroq javoblar va ko'p like yiqqan kommentlar uchun bizni sovrinimiz bor. Prosta ko'rsatuvni prosmotrini ko'paytirmoqchi ekanlar. Da, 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 da. Undan tashqari biz bir shart qo'yapmiz. Agarda ushbu video 5000 ta like yig'masa, keyingi soni chiqmaydi. Albatta. Oxirgi soni ekan bu. Oxirgi sonida ko'rishtirib turing birdan nima kerak. Shu uchun hammasi o'zingizga bog'liq. Biz qarayapmiz. Like kam bo'lyapsizlar. Shu uchun. Nozim Savariy birdan o'zlarini yo'qotib qo'ydilar. O'sha obunachilar yig'gandan keyin 5000 taga bo'lmaydi. Ko'rmaysan bu hosta. Oldingilarda 5000 ta bo'lsa sizlarni Samarqandga yuboraman. Ana, все, monopoliya o'rdan to'ldilar, obunachi bor. Ozgina hokimiyatdagi, tamam, o'zini ketib qoldi. O'zi mansabdagi bu. Ana endi esa bugungi o'yinimiz mehmonlarini sizlarga tanishtirib o'taraman. Ilk mehmonimiz Islom Karimov janoblari. Qarsaklaringiz. Bo'ladi, siz bugundan boshlab katta teacher azamsiz. Hammadan bolaligida katta bo'lsang kim bo'lasan deb so'rashgan bo'lsa, Islomdan katta bo'lsang bu yuzdan qanday yashaysan deb so'rashgan. Islomga yana bir ta'zirimiz bor. Islom bolaligidan o'zini aktyorlikka tayyorlab keladi, biroq afsuski o'zbek kinosida ujiz janri rivojlanmadi. Afsus. Lekin harakat qilyapti. Kimdir agar ujiz syomka qilmoqchi bo'lsa, mana tayyor Freddy Krueger. Rasama xan Amax. Amaxa. Keyingi ishtirokchimiz teacher Azam janoblari. Qarsaklaringiz. Siz oddiy teacher bo'ldingiz. Nima kerak edi hazil qilib? Nima o'tirish kerak edi? Teacher Azamni men terpilaman degan videosi haqida hazil yozgandik, lekin uni aytmaslikka qaror qildik, chunki ustimizdan yozib olishi mumkin. To'g'ri tushunasizlar, lekin yaxshi hazil edi. Ayting qay bitta. Meto qoling mayli. Aytib bo'ldim. Aytib bo'ldim mana shu o'zi. Keyingi ishtirokchimiz Ozod Shukrullayev janoblari, qarsaklaringiz. Ozod plastik jarroh bo'lib ishlagan, shuning uchun televizorda chiqqan paytda ekran ortidagi ayrim ayollar ozgina xijolat bo'lib qo'yadi. Va bugungi so'nggi ishtirokchimiz Abdulhafiz Yusupov, qarsaklaringiz. Kunduzi. Kunduzi blogi muallifi. Kechqurun chiqmaydi sizga. Yo'q. Kunduzi 98-yil tug'ilgan bo'lsa ham orzusi 2007 yilni fahana bo'lish. Yaxshi. Yaxshi. Qisqasi bu hazil emas. Hazil emas, bu shunchaki fakt. Shunchaki fakt. Hazil qachon bo'ladi? Bo'lib qoladi hozir, bo'lib qoladi. Demak, ana endi sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman. Javobingiz bo'lsa, o'shani chalgan holda javob berasiz. Demak, boshlaymiz. Biz teacher Azamdan, teacher Azam mana sizga. Mana shu sunniy menga tushmasin. Chalaman men nomini. Boshqa predmetga o'xshaydi anchagina. Da. Demak, Ozod, mana bu senga. Menga berish. Mana bu Kunduziga, buinga asosan bo'ladi, eshitdingizmi?
Bunu qanaqa bo'lsin? Nu? Qatora. Vot. Islom. Senga. Hoppa, vamos zor. Atilgan bo'lishi kerak. Qizilqum period demoqchi edim. Qizilqum. Bu anamni qaytib. Yo, bu qaytlib berish kerak. Aka, bu anamnaqa-ku, SSRdagi qizilbeylikchan anam. Ha, buni siqami? Yo, bu. Buni almashtirdik-da o'rniga. Velosipedlardami? Ha, xuddi mana shu. Lekin bu ham o'shanchalik eski SSR davrida ishlab chiqarilgan. Nozinaga priz bormi? Men tekinga. Bor, bor. Sovrin jamg'aramiz bor. O, qana. Bugungi sovrin jamg'armamiz qasrlaringiz ostida 307,000 so'm. Yes. Mana, mana qo'yibdi pullar meni qo'limda. Bugun orkestr chaqirgan ekanmi? Mana qo'yat to'y bo'ldi. Kimdir bugun g'olib bo'lsa, shu pullarni olib uyga ketish mumkin. Agar super o'yingacha chiqib, unda ham g'alaba qozonsa, bu pullar 2 barobarga ko'payadi. Demak, hammasi tushunarli. Biz esa 1-chi raundni e'lon qilamiz. Butun boshli oyligan-ku. XIX-asrda AQSh shaharlari aro diligence, ya'ni uzoqroq karetalar yo'lovchi tashigan. Barcha passajirlar bitta karetada ketsa ham, sotuvda arzon va qimmat chiptalar bo'lgan. Bu chiptalarning qanday farqi bo'lgan? Birinchi bu azimcha sun nechaldilar? Menimcha otni orqasi kakrasi o'sha joyida o'tirib ketishgan, o'sha hamma iforlarni killab, maza qilib, o'sha joyida o'tirganlar, eng arzon to'lagan. Otni ortiga eng yaqin o'tirgan. Ettani o'tiradi-ku kuchir, deydi nima deydi? Kuchirdan keyin. Kuchir yonda o'tirgan. Kareta yopiqda. Qattachi bo'lib. A, yopiq. Yo, ochiq joyi bor-ku oldida. A, o'tiradi-ku. O'sha yerda o'zi shofir o'tirgan yo'lda. Yonida joy bo'ladi har doim. U kabinetda o'tirgan, kabinetda joyi yo'q. Hafiz Jiddi javobim bor, hazil emas bu. Ya'ni 2 balli javob. Menimcha arzon. Agar noto'g'risa belisi 2 ball oling. Chiqmagani uchun sizda ham 2 ballik ketdi. Menimcha arzonlarda qora tanlilar bilan birga ketishgan. Bitta karetada qora tanli bo'lsa, значит, hamma arzon biletlar. Arzonda. Qora tanli qimmat biletlar uchun oxirga ketdi. Okay. Mayli o'zimga biroz ko'p. Yaxshi. Men o'zim bersam bo'ladi-ku nima? Okay. Menga 1 tiyin ham yo'q, hech nima yo'q menga. Mayli, 0.5 mana. Pochiniga. Rahmat. Ha, men variantim oting birinchi. Siz e'lon qiling. Operatorskiga o'qiyamiz, restoranga. Operatorskiga. Uzun kareta, qimmat joylar bor, arzon joylar bor. Ana unaqa arzon joylarda odamlar bergan pulni uzatib yuborish kerak biladi. Uka, berib yuboring, uzatib yuboring. Uzatib yuboring, uzatib yuboring, mana shunaqa. Javobni to'g'ri, kareta javob unaqa uzun emas lekin. Da. O'sha oddiy karetadan salgina uzoqroq. Islom? Menimcha shunikigani, chipta bering degan. Misol uchun 1 dollarligidanmi, 2 dollarligidanmi degan. Nima farqi bor? Hammamiz bitta karetada ketamiz-ku deganga 1 dollarligini bergan. Yaxshi. Islomga birochka beramiz. Rahmat. Ana. Yaxshi. Arzon biletlar yosh bolalarniki bo'lgandir. Arzon biletlar yosh bolalarniki bo'lgan. Ha, misol uchun 8 yoshli bolaga ham bir xil olavermaydi-ku. Lekin qimmat bilet o'sha yosh bolalar bilan bo'lgan keyin. Ha, haqiqatda, navrat bolasi bo'lsa qimmat. Shovqin qilgani uchun, diskomfort bo'lgani uchun, ikkita bolalik bo'lsa 4 barobar to'laydi. Men qo'llab-quvvatlayman Ozodni, Ozodga biroz beraman. Kulgili bo'lgani uchun emas, balki bu men dardim bo'lgani uchun. Samolyotlarda haqiqatdan yosh bolalar odamni tiqib yuboradi. Diskomfort. Shunaqa qilishimiz kerak. O'zbekiston havo yo'llari o'ylab ko'ringlar. Yuk bilan kelganga qimmat bo'lgan. Yuk sizga arzon bo'lgan. Misol uchun quli bilan. Misol uchun quli bilan kelgan bo'lsa. Ha, quli bilan. Qul yuk. Yuk aytdi. Bu yukingizga joy olasizmi? Ya, yukim yugurib ketaveradi orqada. Orqada ketaveradi chemadonlar bilan. Menimcha o'zining oti bilan kelganlarga arzon. Turistlar, Ozod yana bir ochko qo'lga kiritadi. Oo.
Kim yozib boryaptingiz ochkolarni aka? Men miyamda. Sola ketyapman. Matematik sklad uma deydi-ku. Kim? Ha, yozayotgan bo'ldi, bo'ldi, yaxshi, yaxshi. Rostdan shu masalani ko'taraylik, ko'ndalib qo'ying. Mana Azamga 0.5 ochko beramiz. 0.5. 0.5 tengmiz. Agar matematikani juda tushunmaydigan odam uje 5 ball o'tib ketdi tungida. Endi o'ylab ko'ringlar, yordam berishga harakat qilaman. 19-asi. Karetalar. Bir shahardan keyin shaharga yo'lovchi tashiydigan karetalar bular. Ha, shahar ichida emas. Da. Derazaga yaqin bo'lsa qimmatroq bo'lgan, chunki hit bo'lgan ku yerda. Hit bo'lgan. Yo, vida bo'lgan. Derazaga yaqinroq yoki otga yaqinroq bo'lsa arzonroq. Qimmatroq bo'lgan qaytanga. Derazaga yaqinroq. Otga yaqinroq bo'lsa qimmatroq bo'lgan. Oyna. Yoki kucherni oldim, men uni urib ketish mumkin. Qimmat. Yoki prosta oldingdagi odamni. Javob to'g'ri. Mantiqiy javob bermoqchiman. Xuddi samolyotlardagi oynani oldidagi o'rindiq doim qimmatroq bo'lgan. Bu yerda ham shunday. Uzoq yo'l yurgandan keyin odam zerikadi, peyzajlarga qarab ketish kerak bo'lganda, oh, Mississippi deb ma'nimcha. Aha, yo. Javob unaqa kichkina emas. Imminna bir qatorroq ahamiyatga ega bo'lgan narsa bo'ladi. Qimmat bilet bitta odam olgan, faqat u yetgan qachon to'lovga to'xtashi. Mana hozir sigimiz qistayotdi, hamma tushmoqcha. Farqi yo'q, anula holatda yo'q. U holatda hozir. Na, na, bir ochko azam, ya. Javob to'g'ri. Eng qimmat bilet olgan odamgina o'zi bu prosta taksistlikni dilla dushi qiladi. O'zi ishi boshqalik haqida aytib ketishi mumkin bo'lgan. Istoriyalarni faqat u aytib ketgan. Voqealarni, qolganlar faqat eshitgan. Majbur. 0.5 ochko odamga. Apellyatsiya. Yotib ketish imkoniyati bo'lsa, qimmat bo'lgan. Arzon bilet to'lagan ustiga. Yaxshi. Bir ball. 0.5 dinay lekin. Bir ball, azob tekshirgan. Ye, bravo. Yo'q. O'ylanglar. Yo'l uzoq, kareta deyapman. Hozirgi mashinalar emas. Yumshoq o'rindiqlar qimmat bo'lgan. Yo'q, yaqin tarafga qarab, ya'ni yo'l oldingizlar. Qimmat to'laganlar xohlagan payt tushib balonni tepish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yo'q. Arzon pul to'laganlar karetani ittarganmi, tortgan. To'pa qoldi! Islom ko'p aka javob berdi. Haqiqatan ham o'sha paytlarda karetalar ko'p buzilgan. Qimmat bilet olganlar karetada o'tirgan, arzonlar tushib, karetani to'g'irlashga yordam berib, orqasini itarib yuborishdi. Shu. Dostlar, ikkita bardangi amaki o'tirdi, uchta ayol tushib. Bo'ladi. 14-chi asr Amerika bu. Kapitalizm maqtayotgan Amerika bu. O'sha g'arb chirigan g'arbda mana. Pul gapiradi, pul. Mani hazilimni hech kim tushunmadi. Aytdingmi sahal? Ne, menga lekin yotib ketish arzon, pul kam pul to'laganini ustiga yotib ketish. Lekin shu yaxshi javob edi. Ha, shu yerda bilindi Amerika parasligi. Demak, bizda keyingi raund. Keyingi savolimiz ozgina provokatsion tuyulishi mumkin, lekin e'tibor qilmaysizlar. Yozib yuboraman. Prosta savolga e'tibor bermanglar. Men jim o'tiraman, to'g'rimi? Savol. Ingliz qiroli Iogan birinchi ayrim xususiyati sabab nima bo'lgan? Qayta o'qiyman. Ishtasi olmagan Iogan. Ingliz qiroli Iogan birinchi ayrim xususiyati sabab yumshoq qilich deya laqab olgan. Shuningdek, undan so'ng biron ingliz qiroliga uning nomi berilmagan. Bu laqab unga nega qo'yilgan? Jang qotgan payt tez charchab qolgan. Tez yetib qo'ygan. Hatto jang bo'lmaganda tez tugagan jang. Javob noto'g'ri, lekin bir ochko beramiz. Rahmat. Mashinga bir ochko. Haligi furorga 0.5? Ha? Anaqa. Qog'oz ruchka. Protest uchun jarima qilinish kerak deb 0.5 ochko. Hatto -0.5 protest uchun. Va -0.5 chaqimchilik uchun. Ha, birinchi aldi. Yo'q, bu idea bor edi, prosta zerikarli javobni bermayapti odam. Menimcha uni davrida jazolangan, boshtanasidan judo qilingan odamlar juda ham kam bo'lgan nisbatan. Tipa u unaqa qonxo'r emas. Qonxo'r emas.
Kılıç yumuşak. Kılıç yumuşak. Boşunu kesmedi. Kesmedi. Yok. Kızık, lakin o doğru. Belki o boş kesmegendir. Boğ yani. Yumuşak. Boğ yani. Etibar verinle. Ondan keyingi biron İngiliz kralı. Ya. Yogan nomi berilmagan. Yogan ikinci, yogan üçüncü yok. Haa. Pushsiz bo'lganmi? Yok. Ha. Qaysi ma'noda bu gapni aytayapman? Tipa undan keyingi uni avlodlari unaqa jahl hurmat qilishmagan. Tushunarli. Men yagan ikki bo'lmayman, men albatta birinchi bo'laman. Ha, shunaqa deyman. Tushunarli. U jang qilishni bilmagan, umuman. Jang qilishni bilmagan. Qilichdi. Yo'q, to'g'ri. Lekin maksimal yaqinlashibsan. U jangga kirmagan umrida. Yo'q, yana yaqin kelibsa, lekin. Voy, yana yaqin nima bo'lishi mumkin? U faqat taxtadan qilingan qilichda jang qilgan. Ana bunaqa repetitsiya qiladigan qilich ko'rgan xolos. Haqiqiy qilich ushlamagan. Yo'q. U menimcha birinchi jangga o'zida o'lib qolgan. Yo'q. U birorta jangda g'alaba qozonmagan. To'pi to'g'ri. İslam bugün faqat to'g'ri javob berish uchun kelgan shekilda. 307,000. Hozir yana bir ta to'g'ri javob bersang, minus 2 ochko beraman. Yaxshi. Qo'shilaman. Qo'shilaman. Hadding, shu uchun haddingni ochma. Ey bola. Ey bola. Qilliqiga uchun 2 ball yana. Chist o'z bechi ko'rsatdi. To'g'ri gapirsa -2. Demak, bizda keyingi raund. Tejamkorlikni targ'ib qiluvchi Britaniya kompaniyasi bu uchun mos qo'shiqlar ro'yxatini tuzdi. Unda Beatles guruhining Love Me Do qo'shig'i yetakchilik qiladi. Sababi qo'shiq bor yo'g'i 2 daqiqa 22 soniya davom etadi. Kompaniya aynan nimani tejamoqchi va qanday qilib? Tixa. Davayti, bizlar o'ynashga qo'yaylik. To'g'ri javob topish uchun kelmagan bo'lsak-ku. Ha, bog'chapalar o'rgatib turadi. Qanday o'ynash? O'tiringlar, takoy. Plastinkami, qanaqa plyonkaga yozgan-ku. O'shani tejamoqchi bo'lgan. Yana to'g'ri javob-a? Shu. Yo'q, to'g'ri. Chunki bunchalik oson bo'lishi mumkin. Vinilni. Bunchalik emasmi? Yo'q. Nimani tejamoqchi bo'lgan? Ozim safari nimani taniyman? Buni oson javobli savolni qilmaydilar. Manisanmi ozim safarin? Ha. 222-ku, faqat 2 kerak bo'lganda, agar 3, 4 bo'lsa ham, anaqa nimadir yasash kerak bo'lgan bo'lsa kerakda, o'shaning uchun qulay bo'lgan. 222, 3 ta 2 ni zakaz qilgan, uni bosgan chiqargan, tamam. Yaxshi, yaxshi. A, nimani tejagan? Nimadan yasagan bo'lsa, o'sha paytda raqamlarni o'shani tejaganda. Qaysi raqamlarni? Qayerdagi raqamlarni tejagan ular? Ana, misol uchun 3 minut 45 sekund bo'lsa, 3, 4, 5 sonlari kerak. Tushunyapsizmi? Qayoqqa kerak u sonlar? Bilmayman, son yozadi-yu qayoqqadir. Tejam ko'r deyapsiz-ku, qayoqqadir yozgandir-da. Tepasigami, pastigami? Mana o'zim kasetagami? Arsulgacha olib boraman. Raqamlarni tejam ko'r qilgan demoqchisan, to'g'rimi? Nima uchun? Mana misol uchun yozish kerak-ku mana bu yerga 3 qayerga, qayerga? 45. Toshma, qayerga yozish kerak? Qo'shiq uzunligiga. Qo'shiq uzunligini aytyapsiz-ku, 2:22. Men aslida eshitgan paytda uni sekundini bilmayman. Qayerda yozilgan o'sha? Qanday bilmaysiz? Yandex'ga kirib qarasangiz, muzika chiqqan payt 3:45 turadi oxirida necha minutligi. Men shunga qarab qarayman, misol uchun 3 yarim minut eshitishim kerak deyman, o'tkazib yuboraman buni. Sizga 2 minut chiqsa, o, kamgina ekan eshitsa bo'ladi deyman. Yo'q, javobni to'g'ri. Men prosta noto'g'ri deb qo'ying, bo'ldi. Tilishni dakan zo'borib. Ochko beradigan joy. Martli uchun. Martli uchun ochko berilishi kerak deb o'ylayman. Mayli, Yandex'da reklama qilgan uchun senda minus 1 ochko olmaysan. Rahmat, olmaysiz. Bizni ko'rsatuvda mumkin emas. Ha, olmaysiz, ha? Vot boshqa qayta reklama qilmayman. Siz Beatles yaxshi bilasiz. O'shani hozir o'ylab o'tirman, sharmanda. Shunchaki sharmanda. Siz O'zbekistondagi menimcha eng qisqa, qisqa azam alda yurgan ekanmiz ana shu paytgacha. Beatles eshitmaydi. Bu shunchaki targ'ibot usuli. Nimadir tejamoqchi ular. Jamiyat uchun ahamiyatga ega narsani. Vaqtni tejamoqchida. Xo'p, bu javob ahamiyat narsa emas-ku. Bu menimcha o'sha qo'shiq o'ynagan paytda nimadir narsa qo'yib berilgan, qandaydir performance nima bo'lardi o'zbekchalab? Performance qo'yib berishgan. Performance. Qancha uzoq bo'lsa shuncha qimmatga tushganda, qisqaroq shuni qo'ylaring bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin shuni nimaligini hozir topish kerak, lekin bilmadim nima. Bo'lsa siz o'ylab turing. O'ylab turibman. Ozod Kunduzi. Ozod Kunduzi nima qilasan? Menimcha, ko'rki.
Benimce bu Özbekçe kampanya bo'lganda. To'ylarni vaqtini qisqartirmoqchi bo'lgan. Soat 10 gacha tugatinglar, qaranglar, 8 ta qo'shiq, 8 ta qo'shiq. 4 minutdan bo'lmasin, 2 minutdan bo'lsin degan. Mayli, yana yordam beraman. Ular shu insoniyat uchun zarur bo'lgan narsani tejamoqchi. Narsani tejamoqchi. Insoniyat uchun. Insoniyat uchun. Suv. Lekin bilmadim qanaqasiga tejamoqchi. Ha. Tushundim. Lamidi qo'shig'i boshdan tugaguncha tishini yuvib qo'y, yuvish kerak yoki yuvinish kerak ertalab. Menimcha shu. 50%ga to'g'ri. Cho'milish kerak-da. Xo'sh, kengroq. Tualetda o'tirish kerak emasdir endi. Yo'q, kengroq, kengroq javob bergin. Shu suvni jo'mragidan ko'p iloji borcha yoq o'tirish kerak emas. Suv, lekin jo'mrak bilan bog'liq emas. Ha, bo'ldi. O'z bu javobi bor edi ichida. Qachon odam qo'shiq eshitadi? Dushda. Xo'sh, demak, lomidini qo'yadi. Mana shu tugaguncha cho'mir bo'lish kerak. Iq, nima natijaydi ular? Suvni tujadi. To'p to'g'ri. Maktabda o'qituvchi o'zi yordam beradi. Xo'sh, qayerda dushda? Nima qiladi, cho'miradi. Qush quyibmi? Ha. Shunda nima yegan bo'ladi? Suv. Trey. Malades. Lekin Nozim Safari sizga rahmat. Sinf rahbari bola o'g'lini chiqaradi-ku. Ko'rsam qanaqa aqlli. Yana ingliz tilini ham biladi hali. Yo, skandalmi? Yo, skandalmi? Yo, prosta kulgili javob bermoqchi bo'lmoqchi emasdi-da. Bo'lmasa aqlli javob beraverish kerak. Bular u ham o'xshamayapti. Bizda keyingi raund. Endi men to'g'ri javob bersam bo'ladimi? Da. Tipa sana to'g'ri javob bordi, jib o'tirdim. Nima turdim-da? Yaxshi. Keyingi savolni eshitamiz. Avstraliyalik Ned Kelly folklorda oliy janob qarroqchi sifatida namoyon bo'ladi. Ikki shovshuvli o'g'irlik uning to'dasiga shuhrat keltirdi. O'g'irlik paytida jinoiy guruh a'zolari bu ishni qilgani uchun shaharliklarning hurmatiga sazovor bo'ldi. Ular nima qilishgan? To'g'ri javob bor, kreditli varalar yoqib yuborishgan. To'p to'g'ri. Kredit, kredit. Nimalarni? O'zingda turtiraversin. Bitta olaman, nabrat baribir. Okay. Aytib qo'y, super bo'y o'ylamayman. Hayotimdagi eng g'amgin ko'rsatuv. Nozimaga pulchaga qo'y. Hazir bilan. Javob shunda nima? Kredit varaqalarini yoqib yuborgan. Kontraktlar. O'g'irlikka kirgan. Bankga kirgan, kreditni yoqib yuborgan. Qiziq bo'lmasa ham bitta fun fact aytaman. O'qituvchi sifatida intermediate darajasida bitta mavzu bor. Aynan o'sha yerda Ned Kelly'ni hikoyasi ham bor edi. Kechirasiz, biz o'quvchi sifatida sizni eshitmasak maylimi? Albatta. Yo'q, siz javob topgandingizmi shunda? Yo'q, yo'q. Bank bilan bog'liqligini bilardim, lekin kreditligini hali esim kelmagandi, yo'q. Bilganlar uchun 05 berilishi kerak. Yo'q, shart yo'q. Bilmayman, yaxshi choyli bo'l. Demak, bizda keyingi raund. Ana endi Toshkentlilar bormi oramizda? Manada? Mana. Yo, buchi. Ye? Siz ham Toshkentlilarmi? Ha. Toshkentlilarmi? Okay. Toshkentlilar bo'lsa mana, siz ham Toshkentlilarmi? Ha. Yo, o'z bilmoqchi bo'ldim, ne so'rayapsiz? Ya, bu qaratinglar desa, bu takoy. Yo, yomon, yomon, yomon. Bu qarat bu yerda villajlar ko'proq nafsaki suvchi. Bu. Toshkent mahallalarini aylangan ingliz jurnalistining aytishicha, uylarda ulardan biri metaldan erkak kishiga, ikkinchisi esa yog'ochdan qilib ayol kishiga mo'ljallangan. Gap nima haqida ketyapti? Islom aka. Aka, olib ketaman dedim-ku, taqlatadigan. Ishni taqlatadigan, temirligini taqlatsa erkak kishi, taxtaligini taqlatsa ayol kishi chiqib kelgan. Voy, Islom minus 2 ochko qo'lga kiritayapti. Qarsaklaringiz. Ya. Joyga qo'ygan. Sovg'amiz bizani u. Ishlatamiz. Menga ber. Yo'q, siz bu hayotda adolat bor bari. Qaroringizni qaytadan ko'rib chiqmaysizmi? Plus 2 ochko Islomga. Okay. Yaxshi. Bunda konspirologiya bor. Pul baribir kazinoda qoladi deydi. Qoladi. Islom. Kutdingmi qismini? Islom. Bildirib qo'yibsan. Bizda keyingi raund.
Finlandiyaga tegishli Prangli oroliga 2-jahon urushi paytida Germaniya samolyoti qulaydi. Mahalliy aholi omon qolgan uchuvchi qaytib uchib ketishi uchun undan pul talab qilishadi. Uchuvchi nafaqat pul topa oldi, balki bu bilan mahalliy ayollarni ham juda mamnun qiladi. U nimani sotgan? Sevgisini. Germaniya. Muhabbatga oshno ko'ngillar ko'rsatuvimiz. 2-jahon urushi dedingizmi? 2-jahon urushida samolyot qulaydi. Konserva. Ha? Konserva. Konservasini sotgan. Ayollar nimaga mamnun qilgan? Islom? O'ylayapman prosta. Okay. Nafaqat o'ylashlari, birovlarga ham xalaqit berishlari kerak. Da, da, da. Nemislar haqida nimani bilamiz? Bilamizki ular nemischa gapiradi. Ha, bu birinchidan. Yana ulagan samolyotini sotmagan bo'lsa, go'sht mahsulotlari. Ne, nemis yoki yemak bilan bog'liq emas. Uchuvchilik bilan bog'liq. Qullagan samolyot. Parashutini sotganmi? Ayollarni chuqursan qilgan? Matoda kiyim mana naqa sifatida ishlatiladigan yoki chodir sifatida. Kiyimini chodir qayer? Bu to'pa to'g'ri javob, ozod to'pa to'g'ri javob beryapti. Bunchalik oddiy bo'lgan ham uchuvchi o'zini parashutini ularga bergan. Ular parashut ipakdan bo'ladi. Shuning uchun shu orqali ular kiyim qilib sotishgan, ayollar xursand bo'lgan. Bizda keyingi raund. 1948-yil Stalin sovet kinematografiyasini o'zgartirgan. U AQShning western janridagi filmni ko'rayotib, "Nega biz bunday suratga ola olmaymiz?" dedi. Va bu so'zlardan so'ng sovet kinematografiyasida nima paydo bo'ladi? Kovboylar. Javobni to'g'ri, lekin bir ochko bor Ozodga. Naqd. Lyubovniy stsenalar paydo bo'lgan. Yo'q. Ishqiy sahnalar. Sahnalar. Vesternda ishqiy sahnalar bo'lgan, keyin ishqiy sahnalarni qo'shishgan bo'ldi demoqchisan. Yo'q. Hindular paydo bo'lgan, barlar paydo bo'lgan, ventilyator paydo bo'lgan. Tomda aylantiradigan. Ventilyator ishlatishmagan ularga. Westernda rasmi nima paydo bo'lgan? Ana bunaqa ozvuchkasi paydo bo'lgan westernda o'sha. Ralax snimalis. Jean-Claude Van Damme. 48-yil bobosi. Bir balo. Nima uchun bizda kim o'ynaganini aytishmaydi deganda haqiqatan. Ну, boshida titrni e'lon qilish boshlangan demoqchi. Titrlar e'lon qilish. Yo'q. Bilasizmi nima paydo bo'lgan? Perestrelkalar, otishmalar. Chunki qani otishma bo'lmagan o'sha paytgacha. Bo'lmagan bo'lishi mumkin. Otishma bo'lgan. Chunki Eisenstein ham 20-yillik kino olgan paytida otishma sahnalari bor. Yoki duelmi? Sovet kinosida u paydo bo'ldi. Nima u? Endi ular, ular. Ma'no. Juda ham oddiy. Kunduziga bir ochko beramiz, lekin javobda to'g'ri. Ne, menimcha naborot ma'no undan oldin ko'proq bo'lgan. Ma o'ylayman 1920-yillarning kinolarida. Eslaysizmi o'sha paytlar? Marojning 1 kopeyka bo'lardi. Nima qilardik? O'sha payt kinolar ham kino edi, o'sha payt eslaysizmi? Kirsan ular magazinni olti erib yotardi prosta. Bir so'm, bir tinga bitta gugurt berardi. Bir so'm berardi, men Navoiyga borib aylanib, yeb ichib, qishloqqa qaytib kelardim. Uylanib, o'sha bir so'mni ishlash uchun biroq ham ishlardingizda, lekin u paytda Navoiy degan viloyat bo'lishiga qaram, bo'lmasligiga qaramasdan. Bir so'm puliz bo'lsa ekan, Navoiy qurib berishgan sizga o'sha paytda ham, tushunyapsizmi? Komediya. Komedik filmlar kim paydo bo'lishdi boshlangan? Ungacha komediya olishmaganda? Olishgan ungacha. Jangari ham bo'lgan undan oldin. Balkim naborot. Faqat dokumentalkalar bo'lgan, keyin anaqa olishni boshlagan. Sujetlik. Menimcha, undan oldin Sovet Ittifoqida endi ular tarixda bo'lmagan-ku, yovvoyi g'arb va hokazo. Stalin aytgan, "Nima bizda yo'q" degan. Keyin ularga saringa javob berishgan. Chunki bizning tariximizda bu narsa yo'q, bizning madaniyatimiz emas, desa ham, menga farqi yo'q, qilasizlar degandan keyin western paydo bo'lgan Sovetda. Ittifoqning o'zida. Go'ykam etishga ular paydo bo'lgan. Ha, farqi yo'q. Ularning tariximi yo'q, farqi yo'q. Sovetlar shunchaki western olamiz, western. Javobni to'g'ri. Zakat kadr paydo bo'ldi. Shunaqa qarab ketib qoladi. I keyin qiziqi bor-ku. Hamma kinoga shuni tiqishni boshlaganda, i shu uchun ham Yuri Gagarin birinchi filmida u kosmosga emas, zakatga ketdi. Yuri Gagarin aktyor emasmi? Ne, u haqidagi filmda. Ozodga bir ochko beramiz harakatchanligi uchun. Rangli plyonka, rang tasvir, rang. Yo'q. Bilmadim.
Bile. Bile. Balık demek istedin. Balık demek istedim. Balık. Ne balık? Balık payda bu yani. Balık. Birinci balık payda bakayım, akvaryum mu? Balık. Cüdayım kıyın soğal. Ya, filosofik için soğal. De. Bilamiz o'zi western boshqa davlatlarga tarqalgan. Masalan, Italiyada spagetti western paydo bo'lgan. Sergio Leone. Ha, a Sovet Ittifoqida bo'lsa borsh western paydo bo'lgan. Shundan keyin. Kulgili javob uchun meni -5. Bir ochko beramiz Azamga. Borsh western uchun spagetti western keyingi janr. Yordam beraman. Otishma dedi, jang sahnalari bo'lmagan dedingiz, lekin jang sahnalari bilan bog'liq narsa. Xo'p, men bilamiz. Qon, qon sahnalari paydo bo'lgan. Unda oldin qonni ko'rsatishmaganda prosta mana qilgani bu ketavergan-ku, ha. Bo'lavergan, keyin qaragan qon mana so'ygan qonlar bo'lganda. Bu katta o'zgarishmi kinoda? Ha, istestinni, rang-baranglik qo'shgan. Yo'q. Mening fikrimcha, rostdan ham qon nega yo'di, ya, lekin qon uchun bizda ketchup yo'di, ya. Ek ketchup importda boshlangan shundan keyin. U kino o'zgargan-a keyin. Kino o'zgarmagan, ovqatlarimiz mazaliroq bo'lgan. Menimcha pirotexnika paydo bo'lgan. Yo'q, lekin to'g'ri yo'llasam. Kino industriyada haqida-da. Olov paydo bo'lgan. Ha, tushundim. Portlash ovozi paydo bo'lgan. Ha, byudjetni o'g'irlash paydo bo'lgan. Portlatib mashina ketgan, dorishgan-da. Yo'q. Nega qiziq javob? Aha. Kaskadyorlar paydo bo'lgan. To'pa to'g'ri. Islomni nimadir qilish kerak. O'tgan safar bir qo'pol qilding menga, esingdami? Yo'q. Jonam boshlovchi. Jonam boshlovchi. Jonam Men qarshiman. Islom to'g'ri ketyapti. Sen qarshisan? Ha. Men sizga qo'shilaman. O'tgan safar qo'pol qilganlar. Sen qarshi bo'lasanmi yoki muborak bo'lasanmi? Farqi yo'q. Hurmatli boshlovchi, sizni hurmatimiz kelsa, Kamuji o'zining bivshi rezidenti Nozimjon Safariy. Hozirda shaqasilar yo'q. Joyim qazilma. Qarshi bo'lasanmi yoki muborak? Zo'r hazir. Bir bal bering. Kunduzi prem proigrivi. Demak, minus bir ochko Islomga. Minus bir ochko Islomga. Juda yaxshi o'ynayotgani uchun. Bugun ozroq kechiraman. Yo, meni xohishim, tamam, diktatura. Diktatura. Prosta minus bir ochko. Sho, ironiyani qarang. Diktatura bilan javob berdingiz. Nu, Islomga boshqa nima yarashardi? Demak, bizda keyingi savol. Takugawa shogunati davrida ko'plab samuraylar qashoqlashdi. Lekin o'z mavqeini astoydil saqlab qola olishdi. Shu sabab xalq orasida samuray och qolganda ham undan foydalanadi degan gap bor edi. Undan foydalanadi? Da. Savol nima? Katanasidan foydalanadi. Och qolganda ham? Hattoki katanasidan foydalanadi. Bu endi porox bilan bog'liq, to'g'rimi adashmasam? Miltiqlar kirib kelgan. Porox bilanmi, katana bilan bog'liqmi? Ishsiz qolgani. Miltiq bilan bog'liq va keyin ya'ni nafaqat miltiq bilan bog'liq, chunki ertagi o'sha siyosiy jarayonlar o'zgarib borgandan keyin samuraylarning siyosiy hokimiyati ancha pasayib ketgan. Katana. Javob katana. Katana, to'g'ri. Katana to'g'ri. Och qolganida ham undan foydalanadi. Qo'lidan ovqat yegan-ku. Balkim katana emasdir. Balkim och qolganda ham harakiridan foydalanar. Men och qoldim. Savolni boshida aytibdinglar, juda ham qashoqlashdi degan joy bor edi. Ha, endi qashoqda ana unaqa i och qolgan bir narsani qilishga majbur bo'lgandan ko'ra o'zini o'zi o'ldirib yorganda. Yo'q. Yo'q. Harakiri. Mantiqam yo'q. Qarang, qanaqa chiroyli so'zlar. Harakiri. Это же как kimi? Только harakiri. Ya chiroyli, lekin tojikchada sal boshqacha eshitiladi-da. Okay. Tojikchada deganlar hozir lag. Ne, menimcha bilasizmi nima? Samuraylar ham och qolganda undan foydalandi deb britvani aytgan. Sochini bunday kesib sotgan. Dunkachasini sotgan. Dunkachasini. Dunkacha. Dunkacha. Ya, fantastik. O'zi ilib qolgan mana shu orqadagini? Yo'q, o'sha dunkachasini sotgan. Och qolganda ham bundan foydalan degan ma'noda aytilgan gapni aslida mohiyati u tipa och qolganda ham to'q odam qiladigan ish qiladi deganida. Yostiqmi? Yo'q. Uxlash. Yo'q. Tishini kavlaydi. Aaaaaa!
Kelishirgani bilinib qoldi, kelishirgani bilinib qoldi. Okay, mayli. Birinchi marta yo, logistikaga urayapti prosta. Birinchi usmet qilyapman, birinchi bo'layman, hop aytdim. Islom ikkinchi kun qo'lga kiritadi. Uxi prax, endi bolalar endi mazza qilish uchun prosta kuldirib turaveradi. Tam balliga yetib bo'lmaydi uje. To'g'ri javob berishga uje harakat qilmay qo'yaveringlar. Prosta kulgili javob beringlar. Demak, o'yinimiz shartlari o'zgardi. Endi 1 ball, endi kulgili javobga 2 ball. Bu yo'g'iga shunchaki Islomga to'g'ri javob berish taqiqlaydi. Cho, Islom kulgili javob bersa bo'ladimi? Islom to'g'ri javob bersa kulsam kerak. Lekinchi, ochko pochko olmayman. Lekinchi, prosta kulgili javob beraman. Lekinchi, Islom Karimov ismi sizga ko'proq yarashar ekan. Da, bo'lishi mumkin. Hali boyaga diktator degan hazil hali ham ketyapti, sen. Aylanmoqchi. Aylanmoqdi. Bu hazil qibuldik-da endi shu yetdi. Bizda keyingi savol. Keyingi savolni e'lon qilishdan oldin hozirgacha egallangan ballarni tanishtirib o'taman. Demak, Kunduzi janoblarida 3 ochko. Teacher Azamda 5.5 ochko. 5.5 ball IELTS ga o'xshaydi. IELTS 5.5. IELTS ning balli bor ekan. Undan 0.5 ko'proq oldida hozir. IELTS'dan 0.5. Magistratura o'taylik. Ozod Shukrulloyevda 6 ochko. Hamda Islom Karimovda 12 ochko. E'tibor qiling, e'tibor qiling, bitta ham kulgili javob yo'q. Faqat 6 ta to'g'ri javob bergan. O'sha bilan o'tiribdi. Davay, davay. Islomga mana bu xuluq qilg'ilar uchun minus 1 ochko beraman. Yoqmayapti menga bunaqa. Prosta diktatura, jo'stkaya diktatura. Mamlaka. Islomda endi 11 ochko bo'ldi. Demak, savol. 1910-yilda bolsheviklar o'zlari bosib olgan qishki saroydagi bir bo'limda qo'riqchilar odatdagidan tezroq almashardi. Sababi harbiylar ularga taqiqlangan ishni amalga oshirishdan o'zlarini tiya olishmagan. Ular nimani qo'riqlashgan? Ichkilikni. Nima deganingiz? Ya'ni Ya, to'g'ri javob emas, lekin juda yaqin keldi. Juda yaqin keldi. Ular ichkilikni qo'riqlamagan, Azam. Lekin ichkilik bilan bog'liq. Ha, unaqa. Men Faberge tuxumlari demoqchi edim. Faberge tuxumlarini ushlashdan o'zini ushlab bilan. Zakskalan, ovqatni yegulikda. Ichib qo'yishidan, ularni o'zini ichib qo'yishidan. Nimani qo'riqlagan? Ana savol shunaqa, nimani qo'riqlagan? Bu ichkilikni dedi. Lekin shuni boshlash atsang, sen yutib ketasan hozir. Davay, davay. Davay. Vino kolleksiyasi doring bu. Fujirlarni. Vino kolleksiyasi? Boshqacha qilib? Bu nima deylar boshqacha? Sen kim javob berdi? Sen. Azam javob beryapti. May omborxonasimi? To'g'ri to'g'ri! Azam teacher! To'g'ri to'g'ri javob beryapti. Hurmatli tomoshabinlarda meni bachkana deb yozasizlar. Kommentariyada men bu xunuk bola deb yozasizlar. Da qishlog'inga yo'qol deb yozasizlar. Lekin mana hozir ko'rib turibsizlar, men to'g'ri javob berdim. May sharot dedim. Yo'q. Yana nima deyishim kerak ediki, meni javobimni to'g'ri deb qabul qilishliklari uchun. Yo'q. Sen to'g'ri javob berding. Yo'q. Marhamat kommentariyada yozing iltimos. Kommentariyaga yozishsin. Boshlovchi ham bir o'qib bilsin, o'rgansin, azgina bilimini oshirsin. Kommentariyaga yozish kerak. Ne o'sha vino zaxirasi saqlanadigan omborxonani qo'riqlashgan va o'zlarini o'shani ichishdan tiya olishmagan, shuning uchun qo'riqchilar tez-tez o'zgarib turgan edi. Shunday. Lekin okay, terapiya sifatida aytaman, men 2 ochko bo'laga berilish kerak deb o'ylamayman. Yo'q. Men kimga nima berilish kerakini o'zim yaxshi bilaman. Yo'q, lekin qo'yil, logistika bittada o'rganiga Azamnimi? Ha, Azam. Ha, Azam. Bizda
Rossiya armiyasi ichkilik degan so'z bo'ldi. Logichni. Lekin ko'pchilik ishlatmagan so'z bo'lishi kerak. Unaqa ham o'zim ham bilmayman, men faqat yaxshi odobli so'zlar o'rganaman. Yaxshimisizlar ikkalaringiz? Anaqasi yo'qmi inglizchasi? Islom holy cow deydi bo'ldi. Islom holy cow. 3-marta qaramasang minus 1 ochko berardim hozir bor-ku. Demak, bizda keyingi raund. Saddam Hussein faqat shaxsan o'ziga sodiq odamlarni yuqori lavozimlarga tayinlagan. Ammo buning ommaga ma'lum bo'lishini istamagan. Shu sabab 1977-yilda hukumat vakillari Iroqda nimadan foydalanishni to'xtatishgan. Qarindoshlar ishlab chiqarishdan. Qarindoshlarni ishlab chiqarishdan. Qarindoshlar ishlab chiqarishdan. Ular avlod o'tirish mumkin emas. Ha, yo'q. Foydalanishgan. Oldin borib turib faqat Iroqda avlod ishlab chiqarganda, keyin bir to'xtatilar ekan, ko'payib ketyapti chatta degan. Yo'q, javobni to'g'ri kulgilayapmiz. Tilladan? Nimaga? Bilinib qolgan qarindoshidagi boyligi. Tilla faqat endi eng ko'p tilla babi o'sha yerda bo'lgan. Yo'q. Maktab oldidan 2-3 oycha qizlarni o'g'irlamay turishgan. Prachka. Moratoriy e'lon qilingan-a? Moratoriy. O'zini o'g'liga ko'chadan qizlarni o'g'irlashga moratoriy. Lekin bu noto'g'ri chunki tarixiy bilamizki, unaqa taqiq qo'ymagan o'zini o'g'liga. O'g'li bemalol o'g'irlayvergan. Ha, unaqami. Sartarosh xizmatlaridan. Soqollarni Saddam Husayn stili bo'lganda o'zini. O'shandagi hamma oldirib yurgan. Da. O'shani bilintirmay. Bu yerda nimaga qarash kerakda? Saddam Husayn istamayapti. Bu şey, lavozimga qo'yilgan odamlar uni qarindosh ekanliklarini bilishini. Chunki gazetada e'lon chiqarish kerak, boshqasa qilish kerak. Boy, kulgili javob uchun bir berma. Ozod birinchi bo'ldi. Ozod birinchi bo'ldi. Ana unaqa obruchalni kalsodandir balkim. Obruchalni kalsodan foydalanish taqiqlangan. To'g'ri. Ema ketdim. Ayt. Familiya yoki otchistvadan aytib chaqirilmagan. Familiyasini aytsa, uni qarindoshligi bilinib qolganda. Husayn. Husayn bo'lgan. Va bu to'g'ri javob. Yaxshi ko'rsatdingiz. Sog'lik. Qay javob berdi qay? Savol oldi-ku. Savol oldi-ku haqiqatan. Yanachi, logistik. Yanachi ilmiy bloger o'tiribdi vaqtda. Açki tap olup. Bo'pti. Yo, lekin qiziq ko'rsatuv bo'ldi. Hammaga rahmat. Maza qildik. Axir tugamadimi? Yo, hali imkoniyat bor. Menga qarab aytasiz, bu gapni. 3 ochko ham bor. Yo, super ringga borib, hammaning imkoniyatini tenglashtirib olish mumkin. 20 ochko qo'shib berish mumkin. Demak, super o'yinga borib, Islomdan ham ochkosini olib tashlashim mumkin. Bu Islomdan nol. Bizga bugun birinchi marta minus hamma zavoyi. Lekin juda ajoyib son bo'lyapti lekin. Ana endi bizda keyingi raund. Bir rivoyatga ko'ra, Aynu xalqi ayollari o'zlarini kasallik va yovuz ruhlarning tanaga kirib kelishidan himoya qilish uchun bir usuldan foydalanishgan. Ammo bu ishni amalga oshirish erkaklarnikidan kam bo'lmagan jasorat talab qiladi. U nima bo'lishi mumkin? Islom o'zini yoqib yuborgan. Kasallikdan himoyalanish uchun. Ha, ma'lum bir vaqtda bir 30 sekund, jami 20 sekundcha shunday qo'yib, shuni yoqib, tipti o'chirishgan qumga sakrab. Keyin kasal bo'lmaydi odam. Keyin tipa dezinfeksiya bo'ldi-da. Javob to'g'ri. Menimcha yovuz ruhlar kirmasligi uchun ishton kiygan. Boshiga. Hozir bilmadim, balki ishqiy munosabatlarda sen u narsani yovuz ruh deb atarsan. Yo'q. Endi erkalab. Qabul qil meni yovuz ruhimdan. Qani yovuz ruh bu jangga. Yo'q. Aytmoqchiman, qabila-ku. Qabila ularda ishton yo'q narsa. Menga qarab gapirmang. Yo'q, unaqa kiyim yo'q. Da, ishton taktagi yo'q. Ha, i vot kiyish yovuz ruhlardan asrash ishton 3-chi asrda paydo bo'lgan. Ozodga bir ochko beramiz, lekin javob to'g'ri. Kastratsiya. Kastratsiya? Ayol kishi o'zini kasal saqlab oladimi? Birovni qilgan.
Boshqasini. Men yo'g'iz ruh kirmasin. Jasorat, jasorat. Erkaklarda bor jasorat, ayollarda ham bo'lgan, ularda nu kastrasi. Islom. Menimcha tatuirovka chizishgan. Har xil. Ellik ko'zga to'g'ri? Qayerga chizgan? Badaniga qayerga chizadi aka? Aynan qatligini topish kerak. Ya, endi unaqa ma'lum davrda bo'lmagan. Ya, ya, bu javob bilan bog'liq. Ha, javob bilan bog'liq, ha? Bo'lmasa aynan qayerga bo'lsa badaniga-da. Badanni qayerga? Yuziga bo'lsin. Ha, yuziga mayli, mana unaqasidan. Nə qılıb tişi? Yovuz ruhlan qorxutamız deyə oylayıram. Qana qarasın, qana qarasın bu. Burunu mamda qıb turgan. Tak, xunu qılığın üçün yana minus bir açıq. Til çıxarış mümkün məsələ göstərdə. Sən prosta bizdən kodeksimizi oxumagansan. Mana xaylonda kodeksini. Demək, yüzünü cavabımı eşitmədiniz deyib qəbul qılaylıq, boldu. Yüzünü qayerə? Şu mana peşanasiga. Peşanasiga. Javobni to'g'ri. Javobni to'g'ri. Ikkoratlaringiz ko'p qoldi sizlarning. Qulog'iga. Javoblar yo'q, hamma jim. Yo'q, menimcha yovuz ruhlar kirishini kamaytirish uchun dugonalardan uzoq saqlashgan. G'iybat, g'iybat, g'iybat. Og'iz atrofiga. To'pa to'g'ri. Kunduzi to'pa to'g'ri javob beryapti. Aynu xalqlari qabilasi o'sha kasallikni og'izdan kiradi deb o'ylagan. O'sha uchun og'iz atrofiga tatuirovka chizgan. Shu bilan quyuq tushish uchun kasalliklar. Islom, yana bitta minus bormi? Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turibsizki. Ya endi qo'ying. Bizni atayin sindirishmoqchi. Qo'ying endi shuna. Atayin bizni yutishimizni xohlashmayapti. 2008-larni sindirish bandasiga emas. Bilmaysizmi, men jan 2008-yildagi. 2008-lar komendorani yondiramiz. Все. Eng qari pahotkaga ega bo'lgan 2008 edi o'zi bo'ldi. Bizda keyingi raund. Bitta savol, qanaqa takrorga chizishkimiz rostdan prosta qiziq bo'ldi hozir. Kulgili. Prosta qo'rqinchli og'iz atrof. Tepa kasallik og'ziga kelgan payt qo'rqadi, yo'qotib ketadi. Yo, stop znak. Mana katta qilib. Mana aylana chizganda mana bu og'iz chiziqcha bo'lganda, qiziq chizganda. Qizil qilib chizganda. Keyin agar soqol o'stirishganda edi, mana vaqtda lekin top bo'lardi lekin. Yo, bu yerda og'iz rasm bo'lgan, svetofor yo'q, rasmni belgilang bo'lgan. Mo'ylov chizilgan bu. Mo'ylov. Bu hazilni faqat erkak kishi deb o'ylaganda virus kirmagan bunga keyin kelib. Yozuvchi Mikhail Vellerning aytishicha, ular Leninni o'zlarining boquvchisi yoki ta'minlovchisi deb hisoblashgan. Darhaqiqat, aynan Lenin tufayli ular 10 mingdan ortiq buyurtmaga ega bo'lishgan. Ular kimlar? Kitob bosib chiqaradiganlar. Yo'q. Menimcha rasm chiqaradiganlar bor-ku. Yo'q, portret chiqaradigan odamlar. Haykaltaroshlar. To'g'ri to'g'ri. Azar yanmak to'g'ri beryapti. Siz prosta fora berdingiz, ha? Butun postsovet hududi bo'ylab Lenin haykallari ko'p, o'sha uchun ham ularni Leninning boquvchilari. Mantiqni to'g'ri tanlab berdingiz. Leninni ularning boquvchisi deyishadi. So'nggi raundni e'lon qilishdan oldin hozirgacha egallangan ballarni aytib o'taman. Demak, Kunduzi janoblarida 5 ochko. Qasalaringiz. Ozod Shukrullayevda 7 ochko. O'qituvchi Azamda 9.5 ochko. O'qituvchi Azam. Muallim. Hamda Islom Karimovda 13 ochko. Chista diktatura sezildi, prem hamma yaqinlashtirib, bir-biriga tortib, orqasi qolib ketdi. Kam ta'minlangan. Kam ta'minlanganlar yashirib. Demak, hammada qariyb bir xil imkoniyat paydo bo'lishi uchun Kunduzida 5 ochko edimi? 17 ballga ish o'ynaydi. Oxirgi savolni 17 ball. Qaroch, keyingi raundni to'g'ri javob bo'lishi uchun 6 ball deb e'lon qilaman to'g'ri javobini. Kim agar g'alaba qozonsa, to'g'ri topsa 6 ochko qo'shiladi. Shunda Ozodda ham, Azam Teacherda ham imkoniyat bor, sanda ham bor, lekin bir 3 ta 4 ta kuldirishing ham kerakdi o'rtada. 3 ta 4 ta. 2 ta. Lekin o'yin davomida buncha kuldira olmagan odam oxirgi raundda buncha kuldirishi qiyin masala deb o'ylayman. Balkim comeback qilib ketar. Asrab qo'ygan Rossiyalik davlat arbobi Aleksandr Nikitinning so'zlariga ko'ra, insonning yoga bilan shug'ullanish mumkinligini aniqlash uchun oddiy test mavjud.
Buning uchun inson orqasi bilan yerga yotishi va qo'llarini yuqoriga ko'tarishi kerak. Faqatgina qo'llarini cho'zganda bir narsa xalaqit bermasa, istalgan inson yoga bilan shug'ullana oladi. Nima xalaqit berishi mumkin? Azam, qanotingni orqa deyman. Qanot? Yo'q, tepaga ko'taryapti-ku, menimcha qanot suyagi. Ko'kragi xalaqit bermasa? Ko'kragi. Ha, muvozanatni chiqaradi-da, tam можно bir tomonga tortib ketib qolish. Menimcha Islom, agar echki xalaqit bermasa dedi-ku. Agar echki xalaqit bermasa, agar echki xalaqit bermasa deganda. To'g'ri javob. Menimcha yotganda qo'lini mino ko'targanda vijdoni xalaqit bermasa, yoga bilan vijdonning nima aloqasi bor? Tipa vijdonli odam yoga bilan shug'ullanishi kerak. Menimcha bunday qilgan vaqtda bolalari kelib xalaqit bermasa, ustiga o'tirib tipa yoga bilan shug'ullanishi mumkin. Ozodga beratchi-ku, kunduzi? Yo, men o'rtoqlari xalaqit bermasa demoqchi edim, o'sha o'rtoqlari, bolalari. Bolalari bir xil psixotik. Yoga yotib qo'lni ko'targanimda nima xalaqit bermasa, u yoga bilan shug'ullanishi mumkin. Bu gapni aytmoqchi. Mamni ko'taratdi shundaymi? Yo'q. Mamni yotib, mamni. Men yotib, tepaga qarab ko'taradi. Patologga qarab. Patologga. Shuni ko'targan paytda patologga qo'l tegib qolmasa, Demak, o'tirib shug'ullana oladi. Yo'q. Azam? Yo'q mu? Kiyimi xalaqit bermasa, tipa yoga bilan shug'ullanadigan kiyimni kiyib. Yo'q, u bu gap bilan aytmoqchiki, hamma shug'ullanishi mumkin demoqchi. Ha, qo'lini ko't Ne, qo'lini ko'targan paytda bitta qo'l ikkinchisiga xalaqit bermasa, shug'ullansa bo'ladi. Shunaqa hazir. Islom, tipa qo'lini ko'tarib bilgan lubboy odam shug'ullansa bo'ladi demoqchi bo'lgandir-da. Nima xalaqit bermasa? Ha? Nima xalaqit bermasa? Qo'lini ko'targan paytimi? Erinchoqlik. Agar erinchoqlik xalaqit bermasa, hech nima. Hech nima xalaqit bermasa? Va sen ham hozir hech nima qabul qila olmaysan. Bildim. Azam, menimcha quloq xalaqit bermasa. Quloq? Quloq ko'targani quloq xalaqit bermasa bo'ldi, demak shug'ullana oladi. Quloqiga yetib bormaydi, mundoq ko'taradi. Ha, shunda quloq mana bunda filda kelsa ko'tara oladi. Qo'ltig'i xalaqit bermasa. Oxta, aya domol pravilno. Grob xalaqit bermasa. To'pi to'g'ri! Italyan trikoda. Demak, to'pi to'g'ri. Yerga yotib, qo'lini bunday qilib aytib, tobutni tepasi yaxshi bermasa, shug'ullanish mumkin degan. Islom, tushib turibmiz. 19 ball bilan. Islom, 19 ball bilan, 19, 18 ball bilan. 13 ochko edingku, to'g'rimi? 6 ochko hozirga, aka. 5 ochko. 6. Demak, shu yerda ham bir ball urib qolmoqchi. Aka, 2 ball olib qoling mayli, dedi. Demak, sen xafa bo'lyapsan, ukam senga 3 ochko. Chan. Har holda aqlli kontent qiladi zrichilar buni aqlsiz deb o'ylamasin. Aka, men nomimdan bunga 3 ochko kreditga. Bo'ldi. Kreditga. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir bilaman, lekin kunduziga 3 ochko yozib qo'yapman. Nimaga? Sendan minus 3 qilyapman. İyi, yani minus 3 olayapman. Ya, kendi uncalik bu. Sababı, ben bergen balam nokta taka çıkarıyorum sokala gördüm. Cari gün tüge bol dedi. Oyun çok, lakin ben bir yuttuyum. Ben bir yuttuyum. Tüge bol dedi, şimdi ona kakalın şartlamaz peki. Ben yuttuyum. Demek, bugün oyunumuz galiba İslam. Lakin bu hal hamas yemez. Bu hal hamas yemez. Bizde süper oyun var. Aka oynamayma. Yo, yo. Aka oynamayman. Osvaring, otvaring aka. Oynamayman. Savol oson lekin. Ya, aka. Mayli javob bermasang ham yutasam, siz ham oynamayman aka. Qarang, yutsang, pul 2 barobar emas, 3 barobar oshadi. Ya, aka 10 barobar oshmaydimi? U yo'q narsada aka. Men buni ko'rib turibman aka. Bor. Stop. Ham bilan unaq kelishmadik. Sanga javoblarni o'zim ko'rsatmoqchi superinga borishing uchun. Aka, shunaqa pidozman. Ya, mayli, o'yinni keyingi safar yutamiz. Bu javobing so'ngisimi? Ozoqsan. Su javobing. Super o'yinni deydi o'ylamayman. Hammasi yordam beradi. Ya, bunaqa ishonmayman. Menimcha Fartanova. K.
Ketiş kerek. 300 ming so'm. İslom, İslom. Hay aka pizzaning yarmini pulini beraman. Mana shu 150 ming beraman shunda. 7 ming qayerda? 614 ming qayerda Islomjon? 614 ming. 614 ming. Bu yerda. 300 ming mana shu yerda. O'rda turibdi. Demak, İslom super o'yinni o'ynashdan bosh tortdi iplos. Bosh tortdi. Lekin shunga qaramasdan Islom bugungi o'yinimizning mutlaq g'olibi qarsaklaringiz qarsaklaringiz. Qarsaklaringiz. Da. Men lekin rostini aytaman, o'zim safaring birinchi marta bunchalik ayanchli. U prem xohlamaganda u pulni berib yorishdi, bunaqa. Mayli. Siz esa meni kayfiyatim yo'qligiga qaramasdan bizni YouTube kanalimizga obuna bo'ling. Chunki agrabili. Like bosing, sharh qoldiring, qo'ng'iroqchani bosing, do'stlaringizga ayting, oila a'zolaringizga qo'yib bering, maktabga yoki institutga borganda ularga maqtang. Meni maqtang. Bizga juda ham muhim bu, chunki aynan shu harakatlar ushbu videoni ko'proq odam ko'rishiga sababchi bo'ladi. O'ylaymanki sizlar ham yaxshi insonsizlar va yaxshi narsani o'zlaringizdan tashqari boshqalar ham ko'rishni istaysizlar. Boshqalar bilan bo'lishish xoq deysiz. Sog' omon bo'ling. Sen olib bilan gaplashyapsan, kamerangni olib kelding, bilasan sen o'zing. Chempion desa yomka qilish mumkinmi yo'q? Toplayalım, bu zeytin sonu ne lütfen?